Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari, yana ishlab chiqarishni davom ettiryapmiz. Mana hozirda 1,5 stenkadan ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik, yanada arzonroq qilib, ya'ni stenkasi 1,5, lekin tannarxini ancha tushirib 620 ming so'm qilib qo'ydik. Ko'proq olsa 600 ming ham qilib beryapmiz. Krashkalari bilan bo'ladi. Bemalol 4-etaj, 3-etaj, 5-etajga chiqaveradi. 2 metrli esa 3 ta pog'onani telefon qilishlari mumkin. Xudo xohlasa zakazlar bo'lsa qilib beraveramiz. Mana shu holatda chiqadi. Tashaklari ham bexijolat, hamma yog'i mana qalin stenkalari. Shu o'zgargan narsa bizda hozir 1,5 stenka bo'ldi. Shular 1,5dan qo'yilyapti. Maqsad shu yanada arzonroq qilib yetkazib berish. Xudo xohlasa zakazlar beraverasizlar. Zakazlarimiz davom etyapti. Ishlab chiqaryapmiz. Mana bu tomonda mana tayyorlari bor. Xudo xohlasa yana davomiy harakatdamiz. Xudo xohlasa. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 90 533 56 53 raqamimiz. Telefon qilaverasizlar. 90 533 56 53. Sog' bo'linglar, ishlaringizga rivoj. Yaypan, O'zbekiston tumani, 24 avtobazon oldida manzilimiz.